Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Siz Jasur Uz kanalini kuzatib boryapsiz. Sizlar bilan men Jasurbek. Aka-ukalar, ekranga chiqib turgan akamizni videosini qo'ygan edim. Bundan bir oy oldin pul yig'ildi, Rossiyaga davolandi. Yaxshi ahvoli hozir yaxshi. Aka-ukalar, bu akamizni hozir O'zbekistonga yuborishimiz kerak ekan. Bu yerga bilasizlar, ancha pul talab qiladi davolanish uchun O'zbekistonga yuborishimiz kerak. Takside yoki avtobusda jo'natib bo'lmaydi. Doktorlarda o'zi narkoz bilan oborib O'zbekistonga samolyotda oborib topshirib qaytib kelishiga ancha katta pul so'rashyapti. Shuning uchun video qilib chiqyapmiz. Bu videoni 2ta 3ta 4ta blogerlar o'zining kanaliga qo'yadi. Xudo xohlasa bu akamizga pul yig'iladi, O'zbekistonga yuboramiz. Ro'za Ramazon oyida mana shu akamizga o'z hissangizni qo'shing. Imkoningiz yo'q bo'lsa videoni tarqalishiga yordam bering. Aka-ukalar, videoni oxirigacha kuzatib boring, ko'ring, o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib guvohi bo'ling. Meni tanıyamsın mı? Musafir akalarga nima deysiz? Opa, unda qing salgin. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Akalar, opalar. Sizga shuncha akalar yordam berdi, opalar yordam berdi. Yana yordam beray, xudo xolasi. O'zbekiston ketasizmi? O'zbekiston ketamiz. Akalarga nima deymiz musafirdagi aka opa singillarga? Akalar, opalar. Sal. Sir. Xudo xolasa nasib inshaalloh O'zbekiston ketasiz, uylanasiz, yaxshi narsalar haqida o'ylang. 5 yil, 6 yil oldin qiladigan ishlaringiz haqida o'ylab yoting, xo'pmi? Assalomu alaykum musafir yurtda yurgan aka-opa singillarimiz. Ertalab Shozodbekning dadasi telefon qildi, kelishimizni iltimos qildi. Assalomu alaykum yana bir marta aka. Assalomu alaykum. Muhriddin. Anaki, aka nima bo'lyapti mana shu paytgacha o'g'lingizga? Assalomu alaykum, musofir yurgan akalarim, opalarim, sog'-salomat yuribsizlarmi? Akalarim, opalarim, sizlarni yordamlaringiz bilan mana shuncha kun davolanib, shuncha kun o'g'lim o'ziga yaxshigina kelib qoldi, operatsiyalar bo'ldi, ayollari, qo'llari ishlardan tikildi. Sizlarni bor yordamlaringizga hammasidan minnatdorman. Akalarim, opalarim, iloji boricha yana bir yordam qilib yuborsalaringiz, bir hafta shu yerda lichina olib, keyin xudo xolasa uyga qaytish niyatidamiz. Shunga oldingizga Navruzjonni chaqirib, yana imkon qadar bir yordam qilasim degan maqsadda chaqirganman. Meni tanıyamsizmi? Musafir akalarga nima deysiz? Opa, unda qing salgin. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Akalar, opalar. Sizga shuncha akalar yordam berdi, opalar yordam berdi. Yana yordam beray, xudo xolasa. O'zbekiston ketasizmi? O'zbekiston. Akalarga nima deymiz musofirdagi aka opa singillarga? Akalar, opalar. Sal. Sir bo'lam. Xudo xolasa nasib inshaalloh O'zbekiston ketasiz, uylanasiz, yaxshi narsalar haqida o'ylang. 5 yil, 6 yil oldin qiladigan ishlaringiz haqida o'ylab yoting, xo'pmi? Mana shunday payt bilasiz kimni qandayligini. Oyoqlaringiz ancha yaxshi bo'ldi, sezayapsiz, qo'lingizni ko'taryapsiz, gapirishga harakat qilyapsiz. Sir. Hammasi zo'r deyapti, akalarim, opalarim. Bir e'tibor bo'lmaymiz. Mana shu 3 kun 4 kun ichida qachon videoni qo'ygan edik? Ha, 1 yanvar edi. Keyin o'zi mana bir hafta oldinmi? Bir hafta oldin ham video qo'ygan edik. U payt akamiz yordam kerak emas degan edi. Pullari bor edi. Hozirgi paytga pullari tugab qolgan. Mana shu yana ko'rsatdimda bir ekranda qilsangiz ko'rsatib o'tib ketaylik-da. Mana ayollarni operatsiya qildik. Xudo xolasa hammasi yaxshi. Mana bular olib ketsangiz bo'ladi. Taqillik ayollarini xudo xolasa ayollar joyiga. Ayollar operatsiya bo'ldi. Так. Сюда. Ещё руку поставь или другое место. А? Опять руку поставь или? Да. А это я туда не поставлю. Он знает, что если плохо будет. Да, ты понимаешь? Слышишь? Говори громко, можешь даже вот так закрыть. Да, огромное спасибо вам. Он по ней не работает? Да, шевелится он чуть-чуть. Когда вообще ему домой можно? Может быть. Да вот, давайте посмотрим, как он будет дышать. И на той неделе, наверное, по нашему статусу уже можно домой. Я думаю, что и хирург тоже отпустит. Да, мы же хотели раньше. Единственное, что Валерия Петровна, и делайте. Самолет пускай? Самолет, самолет. Не поняла. Самолет. На самолете. Самолет. А, конечно. А куда надо? Узбекистан. Ну, в Ташкенте не хуже будет, в больнице.
Ну, я думаю, может, и дома. Кулин санса. Да-да-да, вот здесь было место. Кулин, кому это касается? Вон. Вот. Ну, надо разрабатывать, конечно. Руки вот нажми. Hazır video obturganiz. Hazır video obturganedik. Mana shu opalar kelib ukol urib buni sotsiyal nazini so'rab ketyapti. Bir hafta, ikki haftada javob beramiz uga ketishga deyapti. Akalarim, opalarim shuncha yordam qildilaringiz, podeshka qildilaringiz. Mana shu bola chaqaloq ukamizni Xudoning o'zi qaytarib berdi. Yana bir podeshka qilsalaringiz, bir ikki hafta lechenyasini olib O'zbekistonga ketishga biletlarni so'rab surishtirdingizmi? Qancha deyapti? Biletlarni so'rab surishtirdik. Buni ikkita doktor berdan O'zbekistonga borib qo'yib kelar ekan, u juda qimmat ekan u. 490 ming kislorod dedim mana. Kislorod u hamma boyagi skoriy pomoshga kerakli bor anjom bilan olib borib qo'yib, sog'-salomat doktorga topshirib qaytishar ekan. U shuncha ham qimmat ekan. Shunga akalarim, opalarim shuncha yordam qildilar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. O'lgunimcha hammalaringizdan haqlarga duo qilaman. Shu qo'llaringizdan keyincha yana foydasi qilinglar. O'g'lim shu sog'-salomat sizlarning yordamlaringizdan mana ancha o'ziga kelib qoldi. U ancha o'zini yaxshi his qilib gapira boshlayapti. Hammalaringizga mingdan ming rahmatlar aytyapti. Borlaringizga shukr. Shu qo'llaringizdan keyincha bir podeshka qildi. Rahmat aytyapti sizlarga. O'zingiz mana mikrofonni tushirib, boyagi joyini o'sh qismi. Mana gapiracha. Rahmatli. Hammalaringizga rahmat. Hammalaringizga rahmat. Akalarim. Ana shu musofir aka-ukalar sizni shu oyoqqa turishingizga yordam berdi. Befarq bo'lmadi, qarab turmadi. Xudo xolosa O'zbekistonga jo'natamiz sizni inshaalloh. Rahmat. Hammalaringizga. Yaxshi rahmat. Sostenas ancha yaxshi akalar mana. O, nechta joy operatsiya bo'ldi aka hozirgacha? Mana ikkita oyog'ini operatsiya qildik. Ikkita oyog'ini mana gipslar qilib, oyog'ini operatsiya qildik. Siz ertalab telefon qildingiz, men qo'rqib ketdim, so'rashingiz nima bo'ldi, banzadan chiqarib yuboradi. Yo'q, yo'q. Shunga xursandchiligimdan telefon qilib sizni chaqirdim. Endi qani mana qo'llari ham ichidan temircha qo'yilib operatsiya bo'ldi, xudo xolosa. Endi O'zbekistonga borganda gips bo'ladi. Ha, nasib bo'lsa O'zbekistonga borgandan keyin qolganini endi o'sha yerda davom ettiramiz. Qo'llaringizdan keyincha akajonlarim opa bo'lsin. Mingdan ming rahmat, shuncha podershka qildinglar, jonim akalarim, opalarim. Endi shu sizga hozir uyga ketishga, bunga 2 haftalik lechenyangizga sizda hozir pul tugagan. Shunday, shunday. Mana Sberbank qaysi kartaga tushadi, ochib ko'rsatsam qanchachada puli bor hozirgi paytgacha? Mana o'g'limmi. Sberbank kartasi mana shu telefon nomeri ulangan. Hozir ochib ko'rsataman buni. Mayliki, barcha ichida puli bor. Yo'q, ichida bir sim puli qolmagan. Agar ko'rsatsangiz hozir ochib ko'rsataman hozir. Mayli. Shu ko'rsangiz ko'rsatamiz. Shu kungacha hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringizga qilgan yordamlaringizdan mana shu kungacha davolanib, hammamiz otay o'g'il ekanmiz, hammalaringizdan xursandmiz. Yuzlarga kirib yuringlar, hammalaringiz bolalaringiz rohatini ko'ring, ota-onalaringizni hajday olib teringlar. Hammalaringizdan mingdan ming roziman. Hammalaringizni Alloh o'z panohida asrasin. Sizlarni qilgan yordamlaringizda mana shu kungacha o'g'limni davolab, mana shu stansiyaga keldi. Birinchi kunlarda juda ahvol og'ir edi. Shu yerda davolanib turib, o'zim mana shu o'g'limni kartasidan qiynalib qolgan oilalarga, bu oilaga o'zim ham qo'limdan kelgancha yordam qildim. Ha, shu yerda turib ham yana pullarim yo'q. Shu o'g'lim pulidan yordam qildim. Shu Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Sizga menga ham yordam qildi, men ham qarab turdim. Ha, shu shunday sostanamda meni tashlab qo'ymadingiz, hammalaringizdan mingdan ming roziman. Bee'tibor bo'lmadinglar, hammalaringiz Alloh panohida yuringlar, har doim shu nima deyman, hammalaringizdan mingdan ming roziman. Karta nomerda aytib o'tib keting, karta nomer bizga umuman aloqasi yo'q o'zlariniki. Karta nomer o'g'limniki, mana shu telefon nomerga ulangan. 936 936 281 3491. Haydarov Shohruxbek Faxriddin o'g'li chiqadi. Shohruxbek sizmi? O'zingiz. Shu o'g'lim shu. Akalarim, opalarim, bee'tibor bo'lmaymiz. Videoni kengroq tarqalishiga yordam beramiz. Yordam bera olmagan akalarimiz duo qilib qo'yib, like bosib, o'z fikringizni kommentariyaga yozib, duo qilib qo'yishlaringizni men sizlardan so'rab qolaman. Yarim yo'lda tashlab ketolmadim. Boshladikmi, oxirigacha endi xudo xolosa samolyotga minib o'tirib ketayotgan jarayonlargacha sizlarga ko'rsatib beramiz inshaalloh xudo xolosa. Mana hammalaringizga mingdan ming rahmat. Musofirda yurgan akalarim, opalarim, ayoqlar operatsiya bo'ldi. Qo'llar joyida hammasi, xudoga shukr. Hammalaringizdan mingdan ming roziman. Befarq bo'lmadinglar. Mana shunday tashlab qo'ymadinglar musofir yurtda. Hammalaringizdan qilgan ehsonlaringizga Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa
Oğlum yaxşı bilirsin, töyləyə aytam hammalarda işləb, uzuş yerə bilsə hammalarda orada işləb uzub, hammalarda qulumla kincə qaytarışa hərəkət qılaman. Nasib bilsə öyləntirəcəm, hammalarda töyəyə aytam, Allah razı olsun hammalarızdan. Navruz canıyam, kattakan rahmat. Şu çakırıyamda labba edip gelip durup, şu kul uzunmay, bir fark bulmay, şu imkan kadar kuldan kincə yordan birdi. Otasa min rahmat hükamlayam, bolların rahatını görsün. Hammalarda minden min rahmat. Akalarım, opalarım. Akalarım, opalarım, öz ailenizden kolay edin gel. Yok. Bir merta kolla kolata vererek, üyelerine geçsin iki haftada olansın. İşçileriniz, vıraç, doktor hazır ki, kördü iki haftada cevap veremez dedi. Lekin bu ülkemizi geçiş adamla bir okşap samaletle oturup getirmeydi. İki de meçtire, kıslarot, bilen üç geçiş gerek. Hazır geçeceğim, anış yürüdü. Anış bugün o gün, ana, Turupkanı. Şimdi kapıralar, Turupkanı bozsa. Assalamu aleyküm, misafirdaki akalarım de koyayım. Ana kolunu kötü yaptı. Hamma narsa joyida manaki. Ana hammalaringizga rahmat aytayapti. Shu bolani yana bir marta qo'llab-quvvatlayverik akalar. Sizlardan iltimos. Ну, Илана, жпири. Hazır endi bu pervaska bo'layaptimi aka? Я могу понять, что я не знаю.